Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan Yakubov. Bugun ham bir ajoyib smartfon obzorini tayyorlashga harakat qilamiz va ushbu smartfondan afzalliklari va kamchilik tomonlarini sizlar bilan birin-ketin kuzatib, tekshirib o'tishga harakat qilamiz. Demak, ushbu videoyimizda Huawei kompaniyasining yangi flagman smartfoniga bag'ishlanadi. Ko'pchilik ma'lumotlarga qaraganda, ya'ni ko'p texnikaga oid bo'lgan novostilarni yozish bo'yicha aynan ushbu smartfonimizda Huawei kompaniyasining so'nggi flagman smartfoni hisoblanar ekan. Bu qanchalik haqiqatga yaqin bilmayman. Hozir qo'ldan kelgancha ushbu smartfonimiz haqida ma'lumot berishga harakat qilaman. Demak, bugungi videomizda mehmoni Huawei Mate 40 Pro smartfoni bo'ladi. Demak, videomizni boshladik. Ko'pchilik narxini eshitdi. Voy. Deyishi mumkin, to'g'ri. Oke, tugadi qimmat telefonning videosi ketdi. Demak, smartfonimizni dizayniga, ya'ni ko'rinishiga biroz to'xtalib o'tadigan bo'lsak, smartfonimiz ko'rinish jihatdan bundan oldingi avlod Mate 30 Pro smartfonini takrorlasa ham, undagi kameralar joylashuvi, ya'ni aynan shu 40 seriyamizdagi kameralar joylashuvi, tanlangan ranglar va ishlatilgan materiallar jihatdan 30 Pro smartfonidan farqlanib turadi. Va ayniqsa kulgili joyi, aynan ushbu smartfonimizning orqa qismi ko'pchiligi Apple'ning iPod Classic playerlarini juda ham eslatyapti. Kimda qanaqa fikr o'zingizlar dizaynga baho berishingiz mumkin. Smartfonimiz 3 xil rangda sotuvga chiqarilgan. Bu qo'limizda ushlab turganimizda silver rangi, undan tashqari qora rangi va ko'k ranglarini bozorlarda, sotuvlarda ko'rishimiz mumkin va aynan har bir ranglarimizni hozir ommalashayotgan glansli ko'rinishdagi materialdan emas, matli ko'rinishdagi shishadan ishlab chiqarilgan. Va yana bir tanqidga uchragan narsa, ya'ni aynan shu smartfonimizning ko'rinish jihatidan ko'pchilik tomonidan tanqidga uchragan narsa, hali ham o'sha qayrilgan ko'rinishdagi, ya'ni yon qismiga tushirilgan ko'rinishdagi displeylarimiz bilan ta'minlangani ko'pchilik tomonidan tanqidga uchradi va kamchilik sifatida ko'rildi. Chunki ko'p kompaniyalar 3-4 yil oldin ommalashgan ushbu displeylardan o'zi voz kechishni boshlashdi va Samsung ham ko'rayotganimizdek displeylarini o'zi tekislashni boshladi. Ya'ni yon qismiga qayrilgan displeylar unchalik o'zini oqlamadi, lekin ushbu smartfonimizda hali ham ushbu texnologiya qo'llanganligi ko'pchilikka yoqmadi desa adashmagan bo'lamiz. Va yana bir kamchiliklardan biri ushbu smartfonimizda hali ham Play Market va Google servislarining yo'qligi ancha katta muammo desak bo'ladi. Obzorimiz boshidan bunaqa minuslarni sanab o'tishimiz ko'pchilik muxlislarimizga yoqmasligi mumkin. Ushbu smartfonlar minuslardan xoli bo'lmagani bilan bir qatorda anchagina plus va yaxshi fishkalarga ham ega. Ushbu smartfonimizda katta fishka deb qaralayotgan narsa ushbu smartfonimizda qo'llanilgan yangilangan maxsus Huawei'ning ishlab chiqargan Kirin protsessorlari, ya'ni Kirin 9000 protsessori aynan ushbu smartfonda qo'llanilgan va ushbu smartfon protsessor ishlab chiqaruvchilarining aytishi bo'yicha aynan ushbu protsessorimizni Apple'ning maxsus Bionic 14 protsessoridan ham ilg'or va undan ham kuchliroq deb aytib o'tishdi. Buni ishlatib o'tish va tekshirish jarayonida albatta ko'rib baho berishimiz mumkin. Endi esa videomiz boshida birozgina tanqidga uchragan displeyimiz to'g'risida to'liqroq ma'lumot beradigan bo'lsa, ya'ni aynan ushbu smartfonimizning displeyining xarakteristikalari va undagi o'lchamlar to'g'risida biroz ma'lumot berib o'tadigan bo'lsa, Mate 40 Pro smartfonimizda 6.76 dyumli ekran qo'llanilgan va ushbu smartfonimiz displeyi o'ziga deyarli 17 million ta rangni sig'dirib, yetkazib berish imkoniyatiga ega smartfon hisoblanadi. Displeyimiz tipi OLED displey hisoblanadi va ko'pchilikka yoqadigan qo'shimcha turdagi ko'rinishlar, ya'ni blokirovka qilganingizda ham sizda displeyda qanaqadir soatlar yoki animatsiyalar chiqib turishi ko'pchilikka yoqadi va albatta bu smartfonimga aynan ushbu Mate 40 Pro smartfonimizga juda ham chiroyli ko'rinish berib turibdi. Ya'ni siz smartfonga temasangiz ham, unga qarashingiz o'zi, nigohingiz o'zi kifoya qiladi displey yonishiga va sizga displeydagi kelgan qo'ng'iroqlar, ya'ni uyg'unlanganlar yoki soat ko'rishga imkon beradi aynan ushbu OLED displeylarimiz. Smartfonimizda 120 Hz'li emas, 90 Hz'li yangilanish chastotasi qo'llanilgan va aynan ushbu displeyimizda piksellar to'g'risida to'liqroq ma'lumot beradigan bo'lsak, displeylarimiz piksellari 2772 1340 pikselni tashkil qiluvchi piksellar joylashuvidan iborat bo'lgan ekran bilan ta'minlangan va aynan displeyimiz HDR plus kattasini ham bemalol qo'llab-quvvatlash imkoniyatiga ega smartfon hisoblanadi.
displeyimizga qo'shimcha ravishda qo'shilgan frontal kamerani o'sha oldingi seriyalarga o'xshab, ya'ni P40 seriyasida ham ko'rgan bo'lishimiz mumkin. Frontal kameraning chap qismiga joylashtirilganini ko'rishimiz mumkin. Undan tashqari aynan ushbu smartfonimiz displeyiga barmoq izi skaneri o'rta qismiga integratsiya qilingan va ishlashi unchalik yomon emas, ya'ni yaxshi tez ishlayapti barmoq izi skanerimiz. Va undan tashqari telefonimiz himoyalanishi aynan barmoq izi skaneri bilan va unga qo'shimcha ravishda yuz skaneri bilan ham ta'minlangan va ushbu yuz skaneri yoki barmoq izi skaneri orqali telefoningizni qulflashingiz, ya'ni blokka qo'yishingiz mumkin. Endi esa smartfonimizning ichki texnik xususiyatlariga biroz to'xtalib o'tadigan bo'lsak, aynan ushbu smartfonimizda Huawei ning aytib o'tganimizdek Kirin 9000 protsessorlari qo'llanilgan. Ushbu protsessorlar 8 yadroli protsessorni tashkil qiladi. Va undan tashqari esa video grafika uchun javob beradigan protsessorimizda Mali G78 protsessori hisoblanadi. Smartfonimiz Huawei ning maxsus MIUI qobig'ida ishlovchi Android 10 operatsion tizimida o'z faoliyatini yuritadi va ishlaydi. Va aytib o'tganimizdek, kamchilik xususiyatlaridan biri ushbu smartfonimizda Google Play va Play Market xizmatlari yo'q. Lekin Huawei tomonidan taqdim etilgan App Gallery ilovasi orqali, ya'ni App Gallery magazini orqali siz o'zingizga kerak bo'lgan ilovalarni ko'chirib olishingiz mumkin. Albatta Play Marketdan bazaviy jihatdan ilovalar soni juda ham kam. Siz qanaqadir deficit bo'lgan programmalarni aynan App Gallery orqali topolmasligingiz mumkin, lekin Androidda bu narsa muammo emas. Siz istalgan turdagi, xohlagan brauzer orqali ko'pgina o'sha magazinlarni yuklab olish orqali xohlagan o'zingizga kerak bo'lgan programmani boshqa resurslardan ham yuklab ishlatishingiz mumkin. Bu albatta ko'pchilik tomonidan aytiladi, anu himoyalanmagan yoki virusli uchrab qolishi mumkin deyishadi. Lekin men umuman o'zim kerak bo'lgan programmani aynan App Gallery'dan emas, boshqa resurslardan olib ko'chirib ishlatib ko'rganman. Bundan oldingi P40 Pro smartfonini obzor qilish jarayonida ham aytganman bu narsani. Hech qanaqa muammoga duch kelmayman. To'g'ri, Google Play servislari hammasi telefon o'zida zavodskoy bo'lib kelgani albatta plus, lekin bizda imkon bo'lmasa, mana shunaqa yo'llar orqali ham bemalol ilovalarni yuklab ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Endi esa smartfonimizni kulgi uchirgan va iPod klassikka juda ham yaqin turgan kameralar to'g'risida biroz ma'lumot berishga harakat qilaman. Kameralarimiz o'zingizlar ko'rib o'tganingizdek 4 ta modulli, ya'ni 4 modulli kamera bilan jihozlangan va ushbu kameralarimiz quyidagicha texnik xususiyatlarga ega. Ya'ni aytib o'tadigan bo'lsak, asosiy kameralarimiz 2 ta 12 megapiksellik periskop bilan 5 marta kattalashtirish imkoniyatiga ega bo'lgan kamera. Bundan tashqari ikkinchi kameramiz 20 megapiksellik ultra keng burchakli kamera va keng kameramiz keng burchakli va 50 megapikselni olish imkoniyatiga ega bo'lgan kamera va telefoto kamera, ya'ni 3D kamerasi hisoblanadi. Va ushbu kameralar ko'rishingiz mumkin, juda ham noodatiy tarzda, juda ham noodatiy shaklda smartfonimiz orqasiga joylashtirilgan. Ta'kidlash joizki, ultra keng burchakli kameramiz Sony IMX718 sensori bilan jihozlangan va P40 seriyasi kabi videolarni yaxshi kattalikda sizga yetkazib berish imkoniyatiga ega hisoblanadi va aynan ushbu kameralarimiz 8K formatdagi videolarni olish imkoniyatiga ham ega bo'lgan kameralar hisoblanadi. Va ushbu noodatiy ko'rinishga ega bo'lgan smartfonimizda batareyaga ham to'xtalib o'tadigan bo'lsa, aynan ushbu smartfonimizda batareykasi 4400 mAh tok sig'imiga ega bo'lgan akkumulyator bilan ta'minlangan va unda yana bir plus deb aytib o'tishimizga arziydigan, ya'ni unboxing jarayonida ko'rib o'tganingizdek, komplektimizdan 65 wattli super charge texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan galovkalar joy olgan va ushbu smartfonimizni juda ham tez fursatli ichida quvvatlash imkoniyatiga ega va aytib o'tishimiz kerak, ko'pchilik do'stlarimiz o'zi sinab ko'rishibdi. Aynan ushbu komplektimizdan chiqadigan 65 wattli galovka orqali siz bemalol MacBook'ingizni ham quvvatlashingiz mumkin bo'ladi. Va undan tashqari smartfonimizda simsiz quvvat olish imkoniyatiga ega bo'lgan funksiya ham joylashtirilgan va unga qo'shimcha ravishda quvvatni uzatish, ya'ni simsiz quvvatni uzatish imkoniyatiga ega bo'lgan texnologiya ham joylashtirilgan. Siz har qanday turdagi simsiz quvvat oluvchi smartfoningizda yoki naushniklaringizda yoki aqlli soatlaringizda smartfonni ustiga qo'yish orqali ham bemalol quvvatlashingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni xuddi shunaqa shaklda bemalol smartfoningizni quvvatlay olasiz. Demak, shu smartfonimiz batareya shunaqa texnik xususiyatlarga ega va shunaqa imkoniyatlarga ega akkumulyatorlar bilan jihozlangan. Smartfonni hozirgi kunda O'zbekiston bozorlarida, aynan O'zbekiston bozorlarida taxminan 1200 AQSh dollariga xarid qilishingiz mumkin. Ko'pchilik narxini eshitib, voy
deyishi mumkin. To'g'ri, juda ham qimmat turdagi smartfon. Bu narxni ko'rib, hattoki kamera ortida turgan kamerachilarimizdan hayron bo'lib qolishdi. Narxni eshitib, men o'zim ham birinchi eshitganimda juda ham hayron bo'lib qoldim. Nimaga bunchalik baland narx qo'yilgan? Buni bilmayman. Buni albatta sizlardan izoh sifatida kutib qolaman. Boshqacha texnik xususiyatga ega bo'lgan smartfonni siz shunaqa narxga xarid qilgan bo'lamiz. Ha, aytgancha, ushbu smartfonimizda xotirasi to'g'risida ma'lumot berib o'tadigan bo'lsam, smartfonimizda 8 GB tezkor xotira va 256 GB doimiy xotiraga ega bo'lgan pamyat, ya'ni xotira bilan ta'minlangan. Va smartfonimizda yana qo'shimcha maqtab o'tishga bir arziydigan xususiyatlardan yana bir ikkitasini sanab o'tadigan bo'lsam, shu smartfonni qo'shimcha, ya'ni holistik xizmatdan turib, listasi, ya'ni qanaqadir varolarni boshqarish yoki shu strainsani tepaga pastga o'tkazish yoki yonga o'tkazish kabi bir qo'shimcha funksiyalar qo'shilgan. Bu qanchalik odamlarga kerak yoki qanchalik ishlatiladi, buni bilmayman. Bundan tashqari, smartfonimiz o'sha himoyalangan IP68 texnologiyasi asosida zashita, ya'ni himoyalangan. Bu o'sha hammamiz bilgan changdan va suvdan himoyalash tizimi hisoblanadi. Bundan tashqari, smartfonimizda NFC datchiklari mavjud. Afsuski, ushbu NFC datchiklari orqali Google Pay ishlata olmaysiz baribir, chunki Google xizmati yo'q. Lekin boshqa turdagi xizmatlarni, boshqa turdagi aplatalarni, to'lovlarni, ya'ni aynan Huawei Pay to'lov tizimi orqali ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Demak, shu bizani bir juda ham qimmatbaho bo'lgan, lekin ko'pchilik tomonidan bu narxiga arzimaydi deb o'ylaydigan smartfonimiz obzori o'z nihoyasiga yetdi. Balki bu fikrim noto'g'ri bo'lar, lekin birozgina qimmatroq smartfon men o'ylashim bo'yicha balki sal ko'payib qolsa bozorda narxi tushib qolishini umid qilib qolamiz. Lekin dizayn jihatdan va ishlatilishi, batareyani kun davomida yetishi va boshqa texnik xususiyatlar jihatdan menga juda ham yoqdi ushbu smartfon. Faqat narxi jihatdan meni biroz qo'rqitdi. Sizlar nima fikrdasizlar? Aynan shu smartfonni sotib olgan bo'larmidingizlar? U narxiga arziydimi yoki umuman narxini hisobga olmaganda boshqa texnik xususiyatlar jihatdan sizlarni qiziqtira oldimi? Aynan ushbu fikrlarni komment seksiyasida yozib qoldirsangizlar, men juda ham xursand bo'lgan bo'lardim va shu bilan videomizni ham nihoyasiga yetkazamiz. Sizlarga kattakon rahmat, aynan e'tibor qilib videomizni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun va aytib o'tganimizdek, fikrlarni kommentariyada yozib qoldirsangizlar, men juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Sizlarga kattakon rahmat, sizlar bilan yakuf bo'ldi.